Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Yo'taldan bir zumda xalos bo'lishni istaysizmi? Ushbu videolavhamiz orqali esa yo'taldan tezda xalos qiluvchi bir necha malhamlarni sizlarga aytib o'tamiz. Demak, sut. Sut yo'talni davolovchi eng samarali vosita. U tomoq yallig'lanishini bartaraf etadi. Balg'amni ajratishga va chiqarishga yordam beradi. Yo'tal paytida sigir va echki sutlarini qaynatib, iliq holatda ichish juda foydali. Yo'tal juda kuchli hollarda 1/2 litr sutga 1 boshcha sarimsoq va 2 dona maydalangan piyoz qo'shib, 10 daqiqa davomida qaynatiladi. Hosil bo'lgan suyuq bo'tqaga yoqimli ta'm berish uchun ozroq asal qo'shiladi va kuniga 1 osh qoshiqdan 4-5 mahal qabul qilinadi. Sariyog'li sut. Iliq sut va sariyog' quruq yo'talni yumshatadigan va tomoq qichishini bartaraf etishga yordam beradigan eng yaxshi mahsulotlardir. 1 stakan sutga 50 gram sariyog' solinadi va uyqu oldidan qabul qilinadi. Bananli sut. Yo'talni davolovchi eng mazali vositadir. Banan bo'tqasimon qilib maydalanadi. Kakao kukuni, qaynoq sut va asal qo'shilib, blenderda yaxshilab aralashtiriladi. Hosil bo'lgan qiyom kechki payt qabul qilinadi. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.